Demak, endi bu mayda aytaylik, men juda katta xarid qilmayman, bu bilinmaydi deydi ko'p iste'molchilarimiz, vaj keltirishadi-da. Bularni yig'adigan bo'lsak, haqiqatan katta tahdid yuzaga kelyapti. Bizda endi xalq maqoli bor, toma ko'l bo'lur. Albatta shu kichik tadbirkorlik subyektlari yoki kichik savdo do'konlarida xufiyona iqtisodiyot bo'yicha o'sha yig'ilib bu anchayin katta summani tashkil qiladi. Mana muhtaram prezidentimiz o'sha yanvar oyida yakunida o'tkazgan selektorlarida ham bu yo'nalishda bir qator topshiriqlar berildi. Mazkur topshiriqlarning ijrosini ta'minlash maqsadida biz viloyatimizda ham o'sha ishchi guruh tuzilib, savdo markazlari va o'sha savdo komplekslariga xodimlar biriktirilgan holda savdo markazlaridagi shu tadbirkorlik subyektlarini xatlovdan o'tkazib, ularni o'sha qonuniy faoliyat yuritishi, savdo qoidalariga rioya qilinishi hamda o'sha noqonuniy ishchilarni legallashtirish bo'yicha ishlar amalga oshirilmoqda. Buni yana ikkinchi nomi reyd sifatida ko'rishimiz kerak. Bu reydlardan qanday natija bo'lyapti o'zi? Mana kuni kecha Qo'qon shahrida ishchi guruh tomonidan mahallalarda o'sha xo'jalik yurituvchi subyektlar hamda savdo komplekslarida o'rganish o'tkazildi. Ko'rilgan chora-tadbirlar natijasida 589 ta faoliyatini vaqtincha to'xtatgan tadbirkorlik subyektlari, ya'ni yakka tartib tadbirkorlar faoliyati qayta tiklandi. Bundan tashqari 213 tasida davlat ro'yxatidan o'tkazishi ta'minlandi hamda qonuniy faoliyati qonunlashtirildi. Bundan tashqari 118 ta tadbirkorlik subyektlarida paynet xolis, ya'ni bizning mana xabarimiz bor, 1-yanvardan yakka tartib tadbirkorlar va o'zini o'zi band qilgan shaxslar maxsus QR kod bo'lish talabi belgilangandi. Shu 118 ta tadbirkorlik subyektlariga paynet xolis platformasida ro'yxatdan o'tkazish ta'minlandi. Bundan tashqari 921 million so'mlik qayta hisobotlar olinib, buning natijasida 524 million so'm byudjetga mablag'lar undirilishi ta'minlandi. Bu o'sha ko'rib turibmiz, birgina farq Qo'qon shahrida o'zidagi raqamlarda to'xtalib o'tdik. Endi bu birgina Qo'qon shahar bo'lsa, viloyat bo'yicha yoki respublika bo'yicha anchagina raqamni, summani tashkil qilishi tabiiy holat.